Abdusamad 1990-yil iyun oyi, Germaniya. Asadbek navbatdagi qasos jomini simirib, uyiga qaytayotgan vaqtda musofirdagi o'g'li boshi uzra tashvish bulutlari to'planayotgan edi. Otasi bilan gaplashib, uning nima sababdan bunday buyruq berganining sababini anglashga urinib o'tirganida uni telefonga chaqirishdi. Men Valeriyman, o'zing bilgan o'sha turk qahvaxonasida kutayapman. Buyruq ohangidagi bu gap yana sensirashga o'tilishi behurmatlik belgisimi yoki yaqinlashishning anglatuvchi ruslarga xos odobimi yoki kimga tobe ekanligini bildirishga ishorami? Katta o'yin boshlanganidan ko'ngli g'ashlanganicha aytilgan manzilga yetib bordi. Valeriy uning hurmatini joyiga qo'yib kutib oldi. U qo'lidagi ko'p sahifali rangli gazetani bo'sh stol ustiga tashlab xizmatchini chaqirdi-da qahva buyurdi. Hozir dunyoni vodorod yoki neytron bombasi qiziqtirmay qo'ydi, dedi u. Hammaning butun e'tibori bigonetikada. Shu sohaga o'tib keta qolsammikin deb qiziqarsan, men klonlashtirishni nazarda tutayapman. Qo'llab-quvvatlayotgan odamlar buning ma'nosini durust anglashmaydi. Nima o'zi bu deb so'rasang, agar ma'nosini bilsa, o'z hujayrasidan foydalanib nusxa ko'chirish deyish mumkin. Tushunishimcha, bola organizmi minglab hujayralardan tashkil topadi. Agar 1-2 hujayra yetishmasa, nogiron, hatto qo'lsiz yoki oyoqsiz bo'lib tug'iladi. To'g'rimi? Xo'p, endi menga tushuntirib ber. Bitta hujayradan qanaqa bola paydo bo'ladi? Agar 50 yoshlik kishi hujayrasidan odam yasalsa, necha yil yashaydi? Deylik, hujayrasi olingan odam 70 yil yashashi kerak. Undan 50 yillik hujayra olinadimi? Demak, yasalgan odam 20 yil yashashi kerak. Genetiklaring buni tushuntirib bera oladilarmi? Buni genetiklardan so'rang. So'ramayman. Menga shu gazetadagi vaysaqlarning gapi ham yetib ortadi. Ilm ham ot bozori bo'lib ketdi. Valeriy ilmdagi adolatsizliklar haqida gapira turib, birdan mavzuni o'zgartirdi. Meni boshqa joyga yuborishayapti. Yaqinda sening jonajon do'sting keladi. Menga shu qahvaxona yoqardi. Unga uyda gaplashish ma'qulmish. Uyi qayerda ekanligini o'zi aytadi. Deraza darchasining har kuni soat 8 dan 8:30 gacha ochiq turishi xotirjamlik belgisini bildiradi. Uyga bemalol kiraverasan. Manavi gazetani ol, diqqat bilan ko'rib chiqasan. Reklamadagi manzillarga belgi qo'yganman. 12 joyda uchrashuv nuqtasi bor. Har birining nomlarini shu yangi do'sting aytadi. Hozir qahvaxonadan birga chiqib xonaga boramiz. O'sha yerda xayrlashamiz. Otang biz bilan hamkorlik qilishga tilxat berdi. Endi ota-onang garovda turganday bo'ladi. Bu yerdagi qadamingni sal chatoq bossang, ularga jabr bo'ladi. Abdusamad shu tariqa o'rgimchak to'riga o'raldi. Doktor Xudoyorxon uni qutqarish choralarini ko'radi, lekin foydasi bo'lmaydi. Oradan oylar o'tib, Sovet ittifoqining choki so'kilgach, yengil nafas oladi. Ungacha bosib o'tish kerak bo'lgan anchagina tashvishli davollar bor. Asadbek 1991-yil aprel oyi, Toshkent. Oldingi yili Karim mulla tilyog'lamalik qilib hajga birgalashib borsak, biram yarashadi. Siz bilan hajga borsam 2 marta haj qilganday bo'laman, deganida Asadbek, sen harom qadamingni Makkaga bosma, Ka'batullohga pokiza odamlar borishi kerak, deb uni haydagan edi. Masjid qurdirayotganini pisanda qilib, hajga borishga undovchilar keyin ham topildi. Abdurahmon tabibnikida davolanayotganida tuzalib ketsam, hajga boraman degan niyat ham tug'ilgan edi. Keyingi voqealar uni bu niyatini qisman qaytardi. Ramazon bayramida yo'qlab kelgan Samatoxun bu yil hajni niyat qilganini bildirib, Asadbekni ham da'vat etganda xayoliga o'zini ham quvontirib yuboradigan bir fikr keldi. Manzura boradi. Qarorini xotiniga aytgan edi. U quvonish o'rniga eriga ma'yuslik bilan tikildi. Birga bormaymizmi deb so'radi. Mening tayyorgarligim yo'q. Borib bolalarimizni duo qilasan. Keyingi yili birga boramiz. O'shandan keyin Germaniyaga o'tib, nevaralaring bilan keliningni olib kelamiz. Bu jonbaxsh va'dadan Manzuraning ko'ngliga chiroq yoqilganday bo'ldi. Nevarasi tug'ilganidan beri na o'zi bora oladi, na kelini keladi. Abdusamad ham har telefon qilganida paysalga soladi. Eri tayinli gap aytmaydi. Chetga chiqishi mumkin emasligini aniq bilmagani uchun
turli xayollar burovida qiynalaveradi. Erining hozirgi va'dasi diydorga qadar yana 1 yil vaqt bo'lsa-da ko'nglini yoritdi. Aslida haj ibodatini bajarish o'zining dilida ham bor edi-yu, eriga bildirishdan tortinib yurgandi. Siz bormasangiz mahramsiz borishim mumkin emas, dedi. Yetdim deganda yiqilgan ilojsiz odamning afsosi bilan. Jalil boradi. Jalil senga aka qatorida. Namozni ham qotirib o'qiydi. Xohlasa Zaynab ham borsin. Qani edi, lekin qancha tushuntirmasin, Zaynab otasi kabi sajdaga bosh qo'yishga rag'bat qilmayotgan edi. Ehtimol hajga borish bahonasida iymonga kirib qolar degan umidda yana gapirdi. Zaynab e'tiroz bildirishga bahona o'ylab turganida Manzuraning o'zi topib berdi. Otasining safarini keyingi yilga mo'ljallaganligini eshitib, men adam bilan birga bora qolaman, dedi. Manzura bundan ranjisa-da, na iloj, Alloh chaqirmaganlar bormaydi-da deb taqdirga tan berdi. Erining roziligini olib, Afruzani taklif etdi. Afruza Asadbekning puliga hajga borishdan og'rindi-yu, buni sirtiga chiqarmadi. Bu yil ilojim yo'q. Keyingi yillarda labbaykani aytib yo'lga chiqish nasib qilib qolar, deb qo'ydi. Ko'ngil bu ibodatga chopgani bilan borib kelishga yetadigan pulni hech qachon to'play olmasligini bilsa ham, bu taklifni qaytarishga o'zida kuch topdi. Asadbek Jalilning uyiga borib niyatini bayon qilganida, u Afruzadan farqli o'laroq men hajga boradigan boylardan emasman deb bobillab berdi. Xarajatlarni o'zim ko'taraman, dedi Asadbek muloyimlik bilan. Xotiningni hajga yuborging kelayotgan bo'lsa, o'zing namozga kirginu olib boraver. Hech bo'lmasa bitta yaxshi ish qilishimga yordam bergin, iltimosimni qaytarmagin. Asadbek unga hech qachon bunday siniq ohangda gapirmagan edi. Jalil bo'shashdi. Asadbek yalinish ohangida Manzurani singlim degansan, singling uchun borib kelgin degandan keyin hovuridan pasaydi.